Milliy Pay ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistondagi istalgan Humo, Uzcard yoki Visa kartalariga eng zo'r kurs bilan o'tkazma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, ushbu ilova orqali barcha turdagi kommunal to'lovlar, mobil operatorlar, internet provayderlari hamda davlat xizmatlari uchun to'lovlarni tez va oson amalga oshirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ilova video qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Operatorlarimiz esa kunu tun sizni eshitishga tayyor. Ilovani App Store yoki Play Marketdan hoziroq yuklab oling. Milliy Pay, milliy kurs, milliy ishonch. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 13 noyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 17 so'mga pastlab, 1 AQSh dollari 11 972 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 million 197 ming 235 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 14 so'mga pastlab, 1 yevro 13 852 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 million 385 ming 201 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,03 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 147 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 147 ming 520 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,02 so'mga pastlab, 1 qozoq tangasi 22 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 22 ming 820 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.